Мен Қоңырат районы Мыңжарған макам қоралы жиыны басшылығы Азамат Режеп боламын. Hürmetli президентimiz başçılığında халықтың müracaatlerini менен істесу нәтижелерін арттыру бойынша мәжіліс болып өтті. Мәжілісте hürmetli президентimiz тарапынан fuqarolarning müracaatlari менен істесуде министрлік шөлкем Həkimlik hamda mahalliy şehitliginin aniq vazifalar belgilep berildi. Hammaga belgili hürmetli prezidentimiz tarafından mahalliy şehitliginin xalqning birgalikda masalalarni şeşu boyunca yeterli vakillikler berilgan. Bunun için barliq finanslik instrumentler var. Video selektor majlisinde berilgan topshirmalarning o'rinlarini ta'minlash maqsadida mahallemizde bugundan boshlab har kuni soat 9:00 da mahalliy şehitlik bilan birgalikda sistemali turda fuqarolarni qabullash yo'lga qo'ydik. Sondan kelib chiqib men mahalliy boshlig'i, mahalliy şehitligi boshchisi, soning bilan birga xalq tarafidan saylangan vakilli boshchi sifatida har kuni fuqarolarni qabul etuvga, har bir murojaatni puxta o'rganuvga, unamli şeşuge barliq ilojlarni ko'ruga va'da beraman. Bundan keyin fuqarolarda sho'lkam avori bo'luvina yo'l qo'ymasdan fuqarolar emas hujjatlar harakatlanadi prinsipi tikarında har bir murojaatning o'rinlarini jeke o'zim mahalliy şehitligi bilan birgalikda tiyisli sho'lkamlar tarafidan to'liq ko'rib chiqiluvini hamda tikarlangan jumaqlar şu qarar qabul etiluvini. Bundan keyin fuqarolarning sho'lkam avori bo'luvina yo'l qo'ymasdan fuqarolar emas hujjatlar harakatlanadi prinsipi tikarında har bir murojaatning o'rinlarini jeke o'zim mahalliy şehitligi bilan birgalikda tiyisli sho'lkamlar tarafidan to'liq ko'rib chiqiluvi hamda tikarlangan jumaqlar şu qarar qabul etiluvida ta'minlauga kepillik beramiz.